Add on in. Add on in. Dance like there's no tomorrow. Assalomu alaykum, bugun sizlar yana Prof Education YouTube kanalida ko'rishtirganimizdan juda ham xursandman. Bugun yana English Pro Max dasturimizda sizlar bilan ingliz tilida ko'pchilikni qiynaydigan masalalardan birini yechishga harakat qilamiz. Hamda aynan bu masala at, on, in haqida bo'ladi. Hamda shu videoni oxirigacha ko'rsangiz, albatta bularni bir-biridan qanday qilib ajratib olish mumkinligi haqida to'laligicha ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin esa biz albatta o'tgan galdagi videodagi kommentarlarni o'qib o'tamiz. Siz ham bu videoni ostida kommentarlaringizni qoldiring hamda biz keyingi videoda albatta ularni o'qib o'tamiz. Assalomu alaykum, ijodingizga omad tilayman debdilar. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum, Ma'rifaga changni yo'qotding debdilar. Xudoga shukr, mana changimiz ham yo'qoldi. Assalomu alaykum, ko'proq video chiqaring. Shuni harakatidamiz. Rahmat, shu paytgacha ajratishga qiynalardim. Biz ham juda ham xursand bo'ldik. Ana endi esa asosiy maqsadga o'tamiz. Xo'sh, demak, endi biz bularni ajratishni boshlaydigan bo'lsak, mana bunaqa shaklda quyidagi jadvalni ko'rishingiz mumkin. Hamda aynan mana shu jadvalni men sizga tushuntirib beraman. Demak, uchalasini yozdik. At, on, hamda in. Va uch xil turdagi vaziyatda bular ishlatiladi. Transportation, ya'ni transportda ishlatiladi. Location, ya'ni joylarda ishlatiladi. Hamda time, ya'ni vaqtlarni aytayotganimizda mana shu uchalasini ishlatamiz. Demak, boshidan boshlaymiz. At transportationda, ya'ni transport vositalarida at qanday ishlatiladi? Hech qanday. Ya'ni siz atni transport vositalarida ishlatmaysiz. Endi onga o'tadigan bo'lsak, demak, on transportda qanaqa ishlatiladi? On a train, on a bus, on a plane. Ya'ni bu yerda mana train degani bu poyezd, bus bu avtobus, hamda plane degani bu samolyot. Ya'ni e'tibor beryapsizmi? Avtobus, samolyot, poyezd bular barchasi katta turdagi hamda ko'pchilik chiqadigan vositalar. Ya'ni bir kishidan ko'p bo'ladi-da bu yerda ham ommabop bo'ladi. 5 kishi, 10 kishi, 30 kishi, 50 kishi, 100 kishi minishi mumkin bo'lgan transport vositalarida hamda bu qanaqadir surface bo'ladi-da siz kichik emas, kattaroq narsaga chiqqan bo'lasiz. O'shunaqa vaqtlarda siz onni ishlatasiz. Hozir men inga o'tganimda bu narsani yaxshiroq tushunib olasiz. Shu bilan birga onda yana albatta bu ingliz tili hamda ingliz tilida doimo nima bo'ladi? Isключениелар bo'ladi. Ya'ni istisno holatlar. Onda ham mana shunaqa istisno holat bor. Masalan, boatga nisbatan. Ya'ni boat degan qayiq. Yoki bo'lmasam kema degan bo'ladi. Endi qayiq. Endi qayiqda kichik qayiqlar ham bor-ku. Agarda siz kichik qayiq bo'lib, bitta o'zingizni qayig'ingizda o'tirgan bo'lsangiz, unda onni ishlata olmaysiz. In a boat bo'ladi. Ammo siz katta qayiqda o'tirdingiz, 10 kishi, 15 kishi shunchaki qanaqadir dengizni sayr qilib yuribsiz, birovning qayig'ida, ana unda on ishlatasiz. On a boat bo'ladi. Hamda bicycle, ya'ni velosiped. Velosipedda ham siz unga o'tirib haydab ketasiz. Bunda ham demak on bicycle bo'lar ekan. Bu ham demak boyaki train, bus, plane kabi boyaki katta transportlarga tushmasa ham ammo velosiped bilan ham onni ishlatasiz. Bu ham demak istisno holatlardan biri. Endi esa inga o'tamiz. In bu masalan car, taxi kabi vositalarda ishlatiladi. Ya'ni in a car, in a taxi. Bu yerda siz tasavvur qiling, in a car siz o'zingizning mashinangizdasiz. Ana unaqa vaziyatda siz in a car bo'ladi. Hamda shu bilan birga kichikroq desak ham bu qoidaga tushadi. Yoki bo'lmasam in a taxi. Taksi o'zimniki emas-ku deyishingiz mumkin, ammo siz taksini yollagansiz, ya'ni pul bergansiz, hamda o'sha taksi to tushkuningizgacha sizniki u. Pulni to'laysiz, hamda chiqib ketasiz. Bunaqa vaziyatda ham, demak, in ishlatilar ekan. To'g'ri, albatta, mashinada ham bir necha kishi o'tirishi mumkin, ammo bu katta transport vositasi emas. Kichikroq transport vositasi bo'lganligi uchun ham bular bilan in ishlatilar ekan. Ana endi location. Ya'ni biz hozir mana bu lokatsiyada, ya'ni proper joy haqida gapirganda ham at, on, in ishlatamiz. Demak, at bilan lokatsiyani qo'llanishi qanaqa? Atda aniq bo'ladi, ya'ni aynan o'sha joy. At home. Meet me at home, ya'ni mani uyda kut. Qayerdadir emas, aynan o'sha uyni oldida. Aniq bir joy bo'ladi-da, yoki bo'lmasam aytaylik, yana masalan, meet me at Banakati 17. Ya'ni mana Banakati ko'chasi 17-uyda kut, ya'ni ana shu Profi Education'ni manzilini aytadigan bo'lsak, Profi School'ni manzili. Aynan o'sha joyda. Tushunyapsizmi? Banakati 17 aniq joy berilyapti. Qayerdadir emas, shunchaki aniq joy berilyapti. Demak, aniq joy berilganda biz atni ishlatar ekanmiz lokatsiya uchun. Ana endi joy haqida ketganda,
10 qanday ishlatiladi deydigan bo'lsak, 10 bu surface-ga nisbatan, ya'ni yuzaga nisbatan. Masalan, on a desk. Ya'ni o'sha biror-bir narsani ustida, desk degani bu parta, partani ustida. Aynan biror-bir narsani, biror-bir sferani ustida bo'lsa, unda 10 ishlatiladi. Aynan masalan, on the floor, polni ustida. Ichida bo'la olmaydi hech qachon. Biror narsani ustida turgan bo'lsa, bu aynan o'sha narsani 10 ishlatilar ekan. Ana endi xuddi shu lokatsiya inga nisbatan ishlatiladigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizki, biz inside dedik, ya'ni ichida, in. Demak, in bu ichida bo'ladi. Masalan, in the box. Qutining ichida. On the box degani bu qutining ustida turgan bo'ladi. Tushunyapsizmi? Biror-bir quti ustiga yopiq turibdi, hamda ustida turgan bo'lsa, u on the box bo'ladi. Ana endi o'sha quti ochiq bo'lsa-da, uni ichida bo'lsa, siz ya'ni ko'rmay turgan vaziyatingizda bu in the box bo'ladi. Inni qo'llaganingizda nimandir ichida turishi kerak. Uni qanaqadir narsa bilan o'ralgan shaklda bo'lishi kerak bo'ladi. Ana endi shu bilan birga time-ga o'tadigan bo'lsak, vaqtlar bilan qanday ishlatamiz? Vaqtlar bilan etni ishlatadigan bo'lsak, yana boyaga qoida tushib ketadi, aniq vaqt. Mana qarang, 10:40 berdim. Masalan, we are gathering tomorrow at 10:40 a.m. Ya'ni biz ertaga 10:40 da ko'rishyapmiz, uchrashyapmiz degan ma'noni beryapti. Demak, qarang, hour plus minute deb berdim. Ya'ni bu yerda soat hamda minuti aniq bo'ladi. Yo, soatda yo, minuti farqi yo'q uning. Masalan, 10:00 desangiz ham etni ishlatib yuboraverasiz, chunki aniq vaqt aytilyapti-da. Aynan aniq vaqt aytilsa, ana o'sha vaqtda biz, demak, etni ishlatar ekanmiz. Endi undan keyingisi, demak, 10 haqida gapiradigan bo'lsak, vaqt uchun, time uchun, masalan, on Monday, on Tuesday, yoki bo'lmasam on holiday. Umuman olganda day bilan keladigan vaqtlarda biz onni ishlatamiz. Dushanba, seshanba, yoki bo'lmasam ta'til kuni, yangi yil kuni, shu kabi har qanday kun ishlatilyaptimi, ya'ni day ishlatilyaptimi, biz albatta unda onni ishlatamiz. Demak, kunlar bilan kelgan vaziyatda, ya'ni day bilan tugaydigan so'zlarda desak ham bo'laveradi, onni ishlatar ekanmiz. Ana endi in esa biroz kattaroq vaqtlarda inni ishlatamiz. Masalan, weeks, haftalar, months, ya'ni oylar, years, yillarga nisbatan ham, demak, inni ishlatamiz. Masalan, I was born in 1993. Man 1993 yilda tug'ilganman, deyapman. Unda ham inni beryapman. Aynan qaysidir uzoqroq period, ya'ni uzoqroq vaqt davomida. Ya'ni in weeks qaysidir winni berdi, next week yo u yoq berdi, in 2 weeks, 2 hafta ichida. Yoki bo'lmasam 2 oy ichida, in 2 months. 2 oy ichida qilaman shu ishni deb aytayapsiz. Demak, kattaroq vaqt oralig'ida bo'ladigan bo'lsa, biz inni ishlatarkanmiz vaqt uchun. Ana men sizga hozir mana shu jadvalni aytib berdim. Hamda siz o'zingiz uchun aynan mana shu jadvalni shunchaki chizib olsangiz, hamda shuni yaxshilab ko'rib olsangiz, bu siz uchun aynan mana shu at on inni ajratish uchun qulay jadval bo'ladi. Hamda men sizni hozir shunday qochaman. Siz bemalol uni screenshot qilib o'zingiz uchun yozib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, videomizga yoqdimi? Agarda videomizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib o'tmang, hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videolarimizni ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.